Bir chimdim mehr. Hayotimiz sinov maydoni asli. Tirikchilik, tashvish va yorning vasli. Umr charxpalagi aylanar zotan, unga bo'ysunar yilning to'rt fasli. Yo'qotib qo'ygandek bo'lamiz gohi, falakning zangori ro'moli shohi. Ajratolmaymiz odamning farqin, tushirib qo'yyapmiz mehrning narxin. Lavoziming oshsa dushman yugurar, katta sovg'a salom tugun tugilar. Ikki qo'li ko'ksida ta'zimlar qilib, iltifot ko'rsatib ikki bukilar. Shu mansabing orqasida otang turibdi, kishi bilmas intizor kutib yuribdi. Nahotki arzimasa ikkita nonga, xudbinlik emasmi bu shirin jonga? Vujudni cho'lg'aydi bir chimdim mehr, chiroyli so'zlar bilan aylangiz sehr. Keng bag'ringizga farzandlar sig'sa, nahotki shu mehr xayoldan chiqsa? Izlang, mehr bering chin ko'ngildan, xabar oling tez-tez opa-singildan. Vaqt g'animat, dunyo aylanar charxin, tushirib qo'yyapmiz mehrning narxin.